O'zbek estradasining yorqin yulduzi sizlar uchun Shahriyor kuylaydi. Marhamat. Shahriyor kuylaydi. Marhamat. Seni hammadan yaxshi ko'rib sevaman. Davom etadi. Galdagi san'atkorimizni albatta O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sayyoraxon Qo'ziyeva sizlar uchun kuylaydilar. Marhamat, Guldiroz. Yulduzi Shohjahon Sho'rayev tashrif buyurmoqdalar. Sizlar uchun kuylaydilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum azizlar, xush kelibsizlar. O'zbekiston xalq artisti Zulayho Boyxonova kuylaydi. Qarshi oling. Marhamat.